Ha, bu nima bo'pti? Hozir. Voy, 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 voy. Voy, ey, bu kiyim umuman xalal qilmaydi. Qarang, ey, Bobo brend degan kiyimda bu. Voy. Ey, bobo maza qilarkanda bu buni. Ko'rinishda boshqacha-ku. Ha, endi bolam, buni qara. Bu bobo brendini chiroyli kiyimlarini kiyib keldik-da. Razmerlardan topsa bo'ladimi buni? Razmer? Nima deyapsan? Voy, voy, voy. Voy, ey, voy. E, razmer deb odamni qo'rqitasan. Yiqilishimga sal qoldi. Aytgancha, hamma kiyimlarimizda razmer bor. E, bobong bor, ne g'aming bor. Lokatsiyalarni eslatib o'tay. Panda muzqaymog'i do'koni qarshisida. Chinor restorani oldida. Bek ostanovkasi qarshisida. Moskvada, vokzalda. Saxirni больница qarshisida. Ha, ey, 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 boboni brend do'konlari juda ko'p. Aynan qulay lokatsiyalarda joylashgan. Siz ishoning, boboni brendi ajoyib качество ga ega.